Oha! Beshta bacha urdi, urdi baribir. Kim urdi mani? Kim urdi mani bacham? Ular nechi yil bacha ekan? 2007. 2007 yil bachadan tuyoq yedingiz. Man ikkitasini urdim. U kelib orqamdan tepdi, latoga kirib ketdi. Hozir men uni latoga tiqmaydigan qilaman, yuri. Ey, qancha? Yo'q, urmang 2007-yil bacha bo'lsa. O'zi bir chappa tursa tushunadi. Qo'ying karaga. Men tushuntiraman ham, sen tushunmasa bo'rondan uraman aytib qo'y. Ana dada. Shu bachami? Bera tushqani. Manmi? Sen senga gapirilyapti, manmi deydi. Berga ke. Kimga yetti o'xshamaydi ekansan? Soat nechi bo'ldi amsa? Nima qilasiz? Mollar vaqt bo'ldi, men mollarga qarab kelay. To'xtang, men ham boraman. To'xtanglar, qayerga ketyapsizlar amaki dada? Sen mollarga qarab kelaylik. Ha. Menga qarang, shuncha joydan keldik. Urib ataraylik, uch kishi-ku biza bitta o'zi. Erkak kishi bo'lmaydi ucha bir. Menga qarang, beshtasi bitta o'zim urdi-ku. Menga qarang unda. Reja tuzamiz. Ana bu, ana bu bacha, ana bu siz. Ey, kelasanlarmi, gaplashib olamizmi? Hozir 1 minut. Bir minut aka, bir minut. Shunday borasizda, salom alik qilasiz, chalg'itib o'tirasiz. Ha. Keyin men bilan Zokir orqasidan boramizda birdaniga payqasdan zarba beramiz. Rejangiz zo'r, lekin noto'g'ri qildingiz amsa. Nima ya? Bu bacha emas bu. Ha. Mana u bacha, mana. Buni men ham urib bilaman.